Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hurmatli obunachilari ve kanalımız mehmonlari. Bugün haftanın şanba kuni 17 sentyabr 2022 yil. Bugünkü videomuzda ishlab chiqaruvchi akamizdan ratam stol stullari haqida bo'ladi. Bu narsa optim sotiladi ham, keyin plus urgatib ham qo'yiladi. Hurmatli obunachilar, biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidan bo'lyapti. O'tgan safargi videomuzda Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidan bo'ladi. Endi bu safar Uchko'prik tumanidan ikkinchi ustaxonalarga keldik. Shu yerda yordam beramiz, hurmatli obunachilar. Ustaga endi o'zingiz sal to'g'riroq ma'lumot berib yuborasiz shu haqida. Masalan, ratan stol stuli. Qachondan beri ishlab chiqarishni boshladingiz? Endi sizga bu narsani sherigim bilan boshlaganimizga hozir 2 yil bo'lib qoldi. 2 yil bo'lib qoldi. Birinchi sizlar olib kelgansizlar, a? Adashmasam. Qo'qonga, Qo'qon bo'yicha biz olib keldik. Farg'ona viloyati bo'yicha sizlar olib kelgansizlar mana shu biznesni. Tushunar, bu mahsulot nimadan tayyorlanadi, mana mahsulotlari? Bu narsani mahsuloti o'sha plastmassa bo'lishgan narsadan keladi. Hozir bu narsa Xitoydan kelyapti. Ha, bu Xitoyda mahsuloti. Temirlari O'zbekiston mahsuloti. O'zidan yig'aslar, a? Bir ramalarni ham ko'rsatib qo'yamiz, iloji bo'lsa. Maylimi? Ha, ha, ramalar ham bor ekan. Mana hamma ustagalarimiz o'rganishyapti-ku. Hozir bitta ikkitasini xohlasa nima qilamiz? Ha, mana bular ramalar, adashmasam. Stolining ramasi, keyin mana bu yerda stullarning ramalari bor ekan. Mana. Ustiga keyin buni masalan kimdir o'rganmoqchi bo'lsa urgatib qo'yilaveradimi? Urgatib qo'yilaveradi. Qanday urgatiladi masalan? Kimgadir stanok bor, kimgadir stanok yo'q. Shu narsalar aytasiz. Kimdadir stanok yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu narsani karkasini ham mobil beramiz. Bu narsada muammo bo'lmaydi. Agar stanokimiz bor deydigan bo'lsa, oldi temir stol stol ishlab chiqarganlar bo'lsa, ortiqcha bir stanok chap emas, shu razmilarda chiqadi, temir stol stoldan anaqasida. Razmilarda chiqadi. Hamma narsasini nimalarni ta'minlaymiz mahsulotlar bilan. Ha, qayerdan olish kerak? Masalan, ratan deya, masalan, temirlar, optim jilar hamma yo'q, etiladi. Etiladi. Masalan, stanogi bo'lib turib kelsa ham urgatib qo'yilaveradi. Narx qancha bo'ladi endi? Masalan, o'tgan safar 400 deb adashmasam. Ha, bir hafta 10 kun yotoq joy oziq-ovqati ichida 300 dollar urgatib qo'yamiz. Hamma yo'g'i ichida 300 dollarga noldan boshlab shu ratan stol stul yig'ishni urgatib qo'yasizlar, a? Shundaymi? Mana hurmatli obunachilar, mana ustakalarimiz to'qishyapti hozir, boshqa viloyatlardan kelib ham to'qishyapti ekan. O'rganishyapti ekan, ya'ni. Ustaga mana bu stanok shu stanokni qo'y, masalan kimdadir stanok yo'q bo'lsa, shu stanok tayyorlab beriladi, o'zingiz tayyorlab. Bu stoldan faqat bir ratan o'zi chiqmaydi. Temir stol stoldan chiqadi. Hozir ulardan ko'rsatamiz. Bu narsani hozir bilan Samarqanddan kelgan Rubek akamizga tayyorlab berdik. Mana bu stanok xudo xolisi ertaga haftasi keladi. Usta bo'l, mana kechga. Ha, bir haftada urgani bo'ldi. Assalomu alaykum. Aka, Samarqand qayerdan keldingiz? Biz Samarqand shahridan kelganmiz. Samarqand shahrini o'zidan. Mana shu kanalga obunachilik hisoblanamiz. Shu kanaldan ko'rib, qiziqib keldik. Bir hafta bo'ldi o'sha yerda o'rgandik. Ha-ha. Mana Muhammad Abdulzaga ko'rsatdilar. Bizlarga mana o'zimiz bilan bir komplekt stanovni olib ketyapti. Ratan stollari va kreslo nusxasidan bu stollarni olib ketyapti. Olib ketyapsizlar, ha. Oldin chiqarganmisiz shu mebel sohasida yurganmisiz? Yo'q, bizlar ana shuni ko'rib, endi birinchi marta bo'lib bizlar ishchi guruhimiz bilan kelganmiz. Bir yil shuni qiziqib o'zimizda xususiy tadbirkorligimiz, biznesimiz ochmoqchimiz. Ha, noldan boshlanib urgansizlar-da? Noldan hamma materiallarini, asbob-uskunalarini shuning uchun bir hafta kelib o'rganib, ishchilarimiz bilan birga olib ketmoqchimiz. Ha, qalay, qo'ldan kelib qoldimi axir, yig'asizlar? Xo'p, mana bir oy, bir haftaning ichida stullarni to'qidik, mana stollarni ham to'qiyapti. Aha. O'lchamlarini yozib olib, o'zimiz olib ketib, o'zimiz bir mustaqil alohida stullarni to'qib ko'rdik, yaxshi chiqdi. Ha, ha. Bu stanoklarni, bu kishi stanoklarda bizlar ana kreslolarni yasab ham ko'rdik, hammasini yaxshi chiqdi, shuning uchun yangi stol bu kishidan olib ketib, xudo xolasa shu niyatda olib chiqarmoqchimiz Samarqand shahriga. Tushunarli. Endi bunaqa stol stul boshqa joylarda ham ishlab chiqariladi. Ularni hamda ko'rdilar ham tekshirib, qanchalar narxlari. Bu yerda kelishdan oldin juda ko'p joyda ko'rdik. Ko'p joy ko'rganimiz uchun bizlarda fabrichniga juda yaqin bu ustollar ma'qul ko'rdi. Shuning uchun shu yerda to'xtadik, shuni qilyapmiz. Ha. Boshqa joylar narxlarini ham surishtirdilarmi, masalan, ulardan qo'yish xizmatlari? Sifatini ham bizga nima yoqqan tomoni? Yoqqan tomoni sifati yo'q. Ha, sifati zo'r. Chunki keyin yana bizlar o'rganishimiz uchun, yana endi biz ham birinchidan sifatli chiqarish uchun shuning uchun buni tanladik, shu yerda qildik. Shuni shu yerda o'rgandilar. Значит, Samarqand viloyatida masalan shunaqa stol stullar kerak bo'lsa, sizga aloqaga chiqib o'rar ekanda. Bizlarga yana agar xudo xohlasa biz o'zimiz bu nusxadan chiqarsak, sizga ham o'zimiz tomoniga nima qilamiz, murojaat qilamiz. Aha. Chiqarganimiz uchun masalan bizlar ham o'zimizni reklama chiqarib nima qilamiz. Qandaydir Samarqand viloyati, ya'ni Voha tomonidan bo'lsa aloqaga chiqilaveradi. Tayyorlab, kerak bo'lsa magazinlarga, kerak bo'lsa xonadonlarga ham tayyorlab beraverasizlar. Nima qilamiz? Buyurtma olsak shunga qarab chiqadi. Endi bizga ko'pchilik savol beryapti. O'tgan safarga nima qilamiz? Ozgina nima qilib bo'l. Mana biz hozir mana shu dekofasonni svarkasini o'rgatamiz, to'qilishini o'rgatamiz.
Ki yana pilos, bana keçilerimiz var. Keçiler. Aha, pul keçiler. Bunlar çok kuruşunu koyduğumuz. Ha. Pol yurgatlar da? Şunlar içi de mesela şöyle. Ki yani yangıca fasollanan var mı dışarı? Yangıca fasollanmıza ular Allah'a da saplanardı. Ha, ular Allah'a da saplanardı. Ha, ha. Fazla biz bana şeylerde koysatlarım. Şagirdler için Allah'a da grupları mı açılardı mı? Mesela kimdir ki burganadı ya, belki izden çıkıp alışın ki kayıtıdır. Çünkü mürekkepler sayı. O şey arka, alakaya çıksa, telegram grupu arka alır, uygatılır orada. Evet, grup açı bunu alasa, yengilerimiz, yengilerimiz. Ha, ha. Yani mesela, üstüne kim bu ustanoklarda yana kanaka hangi stol suyla işlep çıkarsa bula? Görürsen buladın mı? Yani bu ratan stolumuzda taş var, yana temur stolumuz var mı? Aha, bol. Bir oraya maşaka yarat, git uğrağımız. Aha, bol. Yani yarımıza katofkalar, aha, polza katofkalar. Ha, mana stollarni ko'kib qaqdi shashibda qalamiz. Zamovli kreslo dedi. Zamovli kreslo, ha ha. Eng hadoy stollarimizdan. Ha. Keyin mana o'sha xon taxtalarini ham komplekt qilib yasasa bo'laveradi. Ha, xon taxtalari bor ekan, ularni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana, hurmatli olmachilar, mana shunday stollar ham ishlab chiqarsa bo'ladi. Ya'ni kreslo fasoni, keyin xon taxtasiga. U yog'i keyin odamni fantaziyasiga bog'liq. Odamni fantaziyasiga bog'liq, chunki masalan, hurmatli avnashim, o'zim ham stol ishlab chiqaraman. Keyin bundan tashqari boralar maydonchasi ham ishlab chiqaryapmiz. Mana, odamni fantaziyasiga bog'liq. Hurmatli avnashlar, masalan, bundan tashqari boshqacha fasondagi stol-stullar ham bor. Simli, lola fasoni degan stol-stullar ham bor. Agarda o'shanaqalarni ham urganmoqchi bo'lsalar, ustakalarimiz stanoklarni yasashib beraverar ekan, keyin plus urgatib ham qo'yilaverar ekan. Ustaga taxminan qancha summa kerak endi mana shu narsani yo'lga qo'yish uchun? Endi bu ratanamni qamizi Qancha summa ketadi ekan ustaga? Endi bu narsani agar hammasini instrument bilan olib boshlayman deydigan bo'lsa, $1000 atrofida ketadi instrumentlarni o'ziga. Instrumentni o'ziga, ha. Agar yo'q, men hozir boshlanishga bir ko'rishim kerak deydigan bo'lsa, biz karkazlarini qilib beramiz. Aha. Masalan, karkazini olib ketishadi. Ulardan instrument nima oladi? Endi kompressor oladi, $100. Hatta spetlerimiz var, $45. Qisqasi bir $150 bilan ish boshlasa bo'ladi instrument sohasi bo'yicha. Agar yo texnologiyani qilaman desa $1000 atrofida yetib qoladi. $1000. Agar anaqa qiladigan bo'lsa, temir stollarimizni o'rgachi, o'sha bonus sifatida, endi bu tekin. Tekin. Ha. Ratani urganmoqchi bo'lib kelsa, sizlar mana shu stol-stullardan urgatib qo'yasizlar. Biz razmeldan beramiz, bu pulsiz. Ha, ana bunisi bonus bo'ladi. Keyin masalan 10 komplektga qanchalik mahsulot ketadi? Yani 10 komplektimizga mesela zapasda bo'lish kerak-ku ishlab chiqarish uchun. 10 komplekt emas, 1 komplekt hisoblang, aqo o'zi masalan mablag'i qarab turib komplektni qo'shib olaveradi. 1 komplektda shu to'qma stolimizni innaqasiga gidetda 2 millionga bormaydi. Hatto buni to'qilish xizmatlari ham shuning ichida bo'ladi. Ha, hamma yo'q. 2 million so'mga bormaydi. 2 million so'mga bormay bitadi, tushunarli. Yana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Masalan, kimgadir ratan stol kerak bo'lsa, tayyorlab beraverasizlar optimga. Zakazlar bor hozircha. Endi masalan, qanchada masalan 10 ta 10 komplekt kerak desa, magazin chakalarimiz qancha tayyorlab berasiz? Hozir bizda Samarqanddan hozir 20 komplektga zakazimiz tushdi to'rttalikdan. 15 kun muddatga oldi. 15 kun muddatda, ha. 15 kundan keyin masalan zakaz olaverasizlar yana. Zakaz hozir nozik anaqa qo'yilaveradi. Ha. Bitish xizmat, nima deydi, chislosini aytib qo'yaverasizlar, kerak bo'lsa zakaz beraveradi. Tushunarli. Hurmatli odamlar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. Xato va kamchiliklari bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Aloqaga chiqaverasizlar, kimgadir mana shunaqa ratan stol ishlab chiqarmoqchi bo'lsa. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Kimgadir yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'zingiz fikringizni albatta kommentariyada qoldiringlar.